Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonda 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari mana. Umid aka o'zi uxlayapti. Xudo xolasa Moskvaga primoy kir ketyapmiz aka ukalar. Ikkita Mayada, bitta Namangan mashinamiz ham bor. Bu ham Moskvaga kirib boradi, xudo xolasa. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalarga taksi xizmatlari aka ukalar mana. Captiva deysizlarmi, Prado deysizlarmi? Shu gruppani adminiga aloqaga chiqasizlar, pitaveradi aka ukalar mana. Чёткий, идеальный состояние mashinalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Ha, hamma mashinani bitta-bitta ko'rsatib, obzor qilib beraman. It olgan mana akamiz pochtaga. Canını bir törtüktü yoksa Prado. Canını bir törtüktü yoksa Captiva. Ketilyapti mana. Bu ham biz o'zimizdan, bu mashina ham. Chiqaverasizlar mana. Salonlari. Chiqaverasizlar aka ukalar aloqaga. Like, podpiska bosishni unutmanglar.